daim turmuşumuzda qismen qaydilik boladigan vaqtlarimizmi boladi yoki ba'zida nahayti erkin o'zimizni qo'yib o'tadigan vaqtlarimizmi boladi. Texim yaxshiroq diqqat qilib baqsak, odatda biz toza tunishib ketmaydigan odamlarga nisbatan bakrak qaydilik muomala qilamiz. Masalan, biz toza tunishmaydigan qo'shnilarimiz bilan lift uchrab qolgan vaqtlarimizda yaxshimisiz, salomlashib qo'yib, peshimizni lanishtibla asta o'zimizning ishini qilamiz. Agar bakrak yaqin odamimiz bilan lift uchrab qolsak, nahayti erkin holatda chaqchaqlashib, ish qandoq qoidasini o'ylashmay, nahayti bexatar holatda salomlashib chuqur o'zimizning ba'zi maxfiy, hatto boshqalarga deyishni xohlamaydigan ba'zi gaplarimiz bilan rohat paranglashishimiz mumkin. Demak, mushu nuqtadan qaraydigan bo'lsak, bu yerdagi qoida qandoqdu odamlar bilan odamlar o'tirsidiki bir-biriga bir xil bexatarlik tuyg'usi beradigan psixikalik mudofaa mexanizmi bo'lib qoldi desak bo'ladi. Mudofaa mexanizmi ruhiy analizmning nayti mo'yin bo'lgan bir atalg'usi bo'lib, bu Freud eng dastlabda o'tirib qo'ygan odamlarning o'zining psixikalik tamponlikka erishish uslubidan iborat. Masalan, biz eng yaxshi ko'radigan bir lonqimiz yerga tushib ketib qolsa, biz uni yerga tushib ketdi deb qarab turmasdan bey deb ishtik ongsiz oldi ko'zimizni etib olamiz. Bu inkor qilish mudofaa mexanizmi bo'lib hisoblanadi. Mushuning o'xshash Blackman doktor odamlarning mushkuldagi mudofaa mexanizmini 101 xil shaklda turga ayirib chiqqan. Endi mushuningdek o'zining psixikalik tamponligini paydo qildigan narsalarning ichida qoidlik bo'lishmi bir mudofaa mexanizmi? Agar siz tunmaydigan bir odamga yaxshimisiz deb salomlashib qo'ysangiz, u darhol qishingiz kirib, mening yo'ldoshim bugun men bak urib ketdi, o'ydiman oila zo'ravonlik qildi, qarang bak biyaram bo'lib ketdim deb so'zlab ketsa, bu sizni balkim qo'rqitib qo'yishi mumkin. Siz bilqi bexatar his qilmay o'zingizni bu odamda o'zingizni ap qichishingiz bu normalmi, normal emasmi degandek tuyg'ularga kelib qolishingiz mumkin. Shunglashgan notunish odamlarning o'tirsida jamiyatda bir xil birdaklik bo'lgan, mushundoq bir qoidalar bo'lgan chaqda, mushu qoidaga tushgan vaqtimizda odamlar o'zini nayti bexatar his qiladi. Masalan, jamiyatning qoidasida bir-biriga tunmaydigan odamlarning o'zaro bir-biriga muomala qilgan vaqtda mushundoq qoidaning ichida adablik qoidalik muomala qilish umumlashib qolgan. Hammalarning qalasida notunish odamlar bir-birini ko'rganda muvofiq darajada salomlashib, orliq tashlaydi deymiz. Shunga mushu qoidaga agar hammadan ko'ngilda bo'lib bilgan qoida bo'yicha muomala qilishgan chaqda nayti bexatar bo'ladi. Agar odam bildigan qoidani buzib muomala qilgan vaqtda o'zini bexatar his qilmaydi. Shunga bu xildagi qoida ma'lum nuqtadan olib aytgan chaqda u yaxshi narsa. Uning yaxshiligi nada desak, demak odamlar bilan odamlar o'tirsidiki, mushundoq bexatarlik tuyg'usini paydo qilib, o'zining psixikasidagi mushundoq tashvishlikning oldini oladigan mudofaa mexanizmi. Endi buni toza to'g'ri bo'lmagan, yaxshi bo'lmagan yerni desa, odam bek qoidaning ichiga kirib olgan vaqtda, bek haddidan ziyoda o'zini mushundoq qilib-lashtirib, orliq tashlab, o'zlik chegirasini kengaytirayotgan vaqtida, ikki odam o'tirsidagi orliqni yaqinlashtirishda belgilik ta'sirga uchraydi. Shunlashqa ma kishilik munosabat tashvishligi bor kishilar ko'pincha mushundoq bir qoidar qiliq o'zini mudofaa qilishni biladi-yu, lekin odamlar bilan qanday aloqa qilishni bilmaydi. Masalan, qaraydigan bo'lsak, qashdan tanish odamlar liftga chiqib qolgan chaqda salomlashib qo'yib, keyinda qanday qilishni bilmay, yonchug'dan telefonlarni chiqarib, telefonlarga qarab oldigan, yoki bo'lmasa yaqin qarab oldigan, yoki oldiga qarab hech kimga aloq uchurni bermasdan turib oladigan mushunda holatlar mavjud. Yana bir nuqtadan biz davomliq o'zimizning yaqin odamlarimizga qoidlik muomala qilmaymiz, yaxshi muomala qilmaymiz, o'zimizning passiv taraflarining hammasini chiqaramiz. Lekin jiroq odamlarga nayti qoidlik muomala qilamiz deydi. Amaliyotda buni tigidan surishtirib kelgan chaqda odam o'zi eng bexatar his qilgan odamlarga o'zining kayfiyatlarini chiqara oladi, ochig'ini chiqara oladi, hujum qila oladi, uning nayti erkin muomala qila oladi. O'zi bexatar his qilmagan odamlarga nayti qoidaning ichida turib muomala qiladi. Chunki qoidaning ichida turib muomala qilgan chaqda u o'zini nayti bexatar hisoblaydi. Shunglashqa ma'lum nuqtadan olib aytgan chaqda qoidalishish u odamlar o'tirsidagi orliqni belgilash bilan birga odamlarning kishilik munosabatidagi tashvishligini bosadigan mudofaa mexanizmi bo'lib hisoblanadi. Shunashqa biz masalalarga muomala qilgan chaqda umumyuzlik nuqtadan odamlarning psixikasining ichki mayti qonuniyatini tushunib turib
təhlil qısaq, həm şunun əsasən müamili qısaq, bəzi nəsləgə doğru cavab tapalayımız. Həm Allah'a rəhmət.